navbahor va andijon o'rtasidagi final mani fikrimcha juda zo'r bo'ladi chunki ikkita vodiy vadi jamoasi vodiyni 3 shahrida bellashadi e, bu ikki jamoa o'sha kubokdagi qura natijasiga ko'ra bitta guruhdan joy olib o'sha o'lim guruhidan ikkalari chiqishdi va e, munosib ravishda işte, ikkita jamoa ham e, kuchli raqiblarni yengib o'z yo'lida final yo'lida e, finalga yo'l olishdi işte. finalda atmosfera jihatdan muxlislarni qo'llab e, quvvatlash jihatdan manimcha eng zo'r finallardan biri bo'ladi bu uchun pfl ham ancha tayyorgarlik ko'ryapti ko'rib turibmiz eshityapmiz va manimcha juda e, chiroyli final bo'ladi e, hamma muxlislarni hamma o'zbekiston hamma vodiy muxlislarini shu e, futbolga taklif qilamiz xudo xohlasa e, zo'r o'yin bo'ladi e, namanganda futbol muxlislari judayam talabchan buni birinchi kun borganimdan sezdim bizga finaldan oldin klubimizga muxlislarimizni qo'llab quvvatlashi juda zarur va buni namangan muxlislari o'zlari bilishadi buni qanday qo'llab quvvatlashni ham bilishadi biz ularni qo'llab quvvatlashini his qilib turamiz xudo xohlasa va namangan xalqi uchun navbahor muxlislari uchun borimizni berib finalda g'alaba qozonib kubokni namanganga namanganga olib kelishga harakat qilamiz